Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining подписчиklari. Ana Agroglobe 254 uch porchili mini traktorimiz. Xudo xohlasa, Buxoroga ketyapti. Mana shu akamiz olyaptilar. Buxoroga oldik. YouTube kanali ko'rib, tomosha qilib videolarni. Shu Yusuf Moto kanaliga keldik. Magazinga. Xudo xohlasa, endi buni ishlashini ham bir video qilib jo'natib qo'yamiz. Endi hamma gap laykka. Qachonki laykimiz 1000 ta bo'lsa, keyin ishlashini bir videoga olib jo'natamiz Yusuf Moto kanaliga. Ana. Sizlarni ham obuna bo'lishlaringizni so'rayman. Aka, salomat bo'lasiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Baraka toping. Ana texnikamizdan ishlash videosini, mana shu videomiz 1000 ta layk bo'lsa, tashlab beraman, aka. Addu shu deyapti. Endi 1000 taga bosamiz laykni. Kelaverasizlar, boshqa texnikalarimizdan ham bor, xuddi o'zidan ham bor. Kimga kerak bo'lsa, bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Nomerlarimiz o'sha 90 005 41 45, 90 370 02 80 nomerlariga aloqaga chiqaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.